yangi O'zbekistonning yangi tadbirkorlar sinfi shakllandi. Sizlar hozirgi hayotimizda qahramonlarsizlar. Ikkitagina ishchini ta'minlagan tadbirkorni yelkamda ko'taraman deb va'da berganman. Hech qachon buni unutmayman. Yelkamda emas, butun vujudim bilan ko'tarish tayyorman. Tadbirkorga qanday-qanday qonunlar, qanday-qanday farmon va qarorlar kerak bo'lsa, birgalikda sinovdan o'tkazib, albatta bu qarorlarni qabul qilamiz. Mart va tashabbuskor tadbirkorlarimiz bor ekan, biz albatta ko'zlangan buyuk marralarga erishamiz va men bu yo'lda sizlarga ishonaman. Sog' salomat bo'linglar.